Akmal aka, qayerdasiz? Nima bo'g'zing? Nima bu ertalab baqir chaqir? Tishlik bo'lgan dastingdan nima bo'lyapti? Dada, uzrsiz bezak qilib qo'ydim. Dada, maslahatli ish bor. Qanaqa maslahatli ish? 10 yildan beri bitirmaganingizni bitada bitirishimiz mumkin. Qanaqasiga? Men oktagoniga chiqib jang ko'rsatmoqchiman. Sen qo'lingda oktagoniga chiqmagan. Sharmanligi bildirsan-ku mana. Bizni bo'lag'asi. Hozir navbatdagi mana muhtoj oilaga keldik. Kommentariyada aktiv bo'lib turinglar, layklar bosib turinglar. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Aktiv yoringlar. Assalomu alaykum. Nima bu? Sen bolan tomponning joyidami? Aka, Nima bo'lyapti senga? men Instagramda mashhur bo'lmoqchiman shunaqa. Oktagonda endi qaytib jang qilmayman. Baqa kirsan? Yana boshlab yuribsan yana. Nimani boshlab yuribsan yana? Dada, Nima dada? bir marta Nima dada? oxirgi suhbatga qiling. Bu safar ko'tarilib ketaman. Odamlarning bolasiga o'xshab, menga foydasi keltiradigan ronas qilchi. Blogerlikni boshladim. Qanaqa blogerlik? Uylaringizni zo'r qilib beraman. Qanaqa uylaringizni zo'r qilib berasan? Bo'ldi uka, uy menga ma'qul. Kim qo'l qo'yib beradi endi? Dadam qo'l qo'yib beradilar. Ana o'zlari keldilar. Nima bo'lyapti? Kim bu? Dada, uy sotdim. Mana qo'l qo'yib bering. Nima sotasan sen? Blogerlik yig'ishtirdim. Endi halol trading bilan shug'ullanmoqchiman. Halol trading. Trading bilan shug'ullanmoqchiman. Sen ajolimdan 5 kun oldin o'ldirmoqchimisan sen bola? Bir normal ish qilsang bo'lmaydimi, ha? قولوا لماما قولوا لماما يني